Moskva shahrida yashayotgan hamyurtlarimiz uchun hujjat muammolari hal qilishda o'z xizmatlarimizni taqdim etamiz. Bizda rasmiy registratsiya va uni prodleniya qilish xizmatlari mavjud. Registratsiyalar original tekshirilgandan bazadan chiqishga 100% kafolat beramiz. Tayyor bo'lgan registratsiyani siz yashayotgan metrogacha bepul dastavka qilib beramiz. Ma'lumot uchun ekranda ko'rib turgan raqamingizga murojaat qiling. Odamlar, mana Javlon aka hozir biz qiz bilan gaplashayotganini ushlab oldi. Nagli mana ushladik mana. Nima qosirlar? Nima qotiribsizlar? Nima birov qizim boshini. Tanishmoqchi edim, uzr aka. Ya, tushunmadim. Dokumentinglar bormi? Kimma qizi bu? Ota-onasi ko'rsatmadi. Olmay aka qizni yutib oldi. Qani? Chiroyli qiz ekan lekin. Mana, mana qaranglar nima qilyapti mana. Qaranglar, jonajotlar, nima ishlar qilyapti? Mana zo'r to'y xodimlari Navro'z urg'i sayilgan filmni suratga olishlar bilan ovora, mana hamma shu yerda, hamma jamul jam. Mana bu yerda bizda g'ayrat ham borgan, g'ayrat. Qo'rqmayapsanmi? Zo'rtoyni o'rtoqlari, xo'jayinlari aytdi, ertaga Navro'z olamiz, shunga hozir mana soat 12 uxlatmayapti orqamdagi yomon odam. Men yomonmas, men maroqman. G'ayrat, ko'mir nima bo'ldi ko'mir? Ko'mir yo'q, biz hamma joyda svet, gaz bor, hech kim olmayapti ko'mir. Hozir qorni olib eritib, alo, mineral gaz suv sotmoqchi g'ayrat. Ha, shunaqa pul hammasi tog'da aytdi, shunga keldik. Nachaga pul yo'q, qor tekin. Deyapmiz mana taraf. Jovik qani topdingiz Jovikni? Jovik ishladingizmi? Yo'q. Bechara o'lib qoldi sovuqda. Nega? O'chlikdan. Demak, Navro'z kuni sal kinosida tomosha qiling, ko'rishguncha. Sizlar davom etasizlarmi?